Assalomu alaykum, hurmatli Chery muxlislari. Aynan Chery ADM Aster Navoiy kuzatuvchilari uchun zo'r yangiligimiz bor. O'shani xabardor qilish uchun YouTube kanalimizga video joylayapmiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ya'ni nima haqida xabar bermoqchimiz? Biz oldingi videolarda aytib o'tganmizki, Tiggo 2 hamda Arrizo 6 Pro avtomobillariga 60 oygacha bo'lgan foizsiz muddatli рассрочка ochilgandi. Bunga qo'shimchasiga boshqa xaridorlarning talabiga binoan biz hozir Tiggo 7, Arrizo 8 gibrid hamda Tiggo 8 gibrid avtomobillariga ham 60 oygacha bo'lgan foizsiz рассрочка ni ochganimizni ma'lum qilamiz. Ya'ni siz kelasiz, Tiggo 7 avtomobilini xarid qilish maqsadida boshlanish to'loviga qarab hisob kitob qilamiz. 1 yildan 60 oygacha bo'lgan muddatda bemalol foizsiz рассрочка ga olishingiz mumkin. Avtomobil haqida qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, avtomobilimiz 1,5 turbo motor, robot коробка bilan jihozlangan bo'ladi. Tepasida panorama tom, 360 gradus kameralar bilan jihozlangan. Premium komplektatsiyamizda oldi hamda orqa tomonda parktroniklari mavjud bo'ladi. Faralar qorong'i tushganda avtomatik yonadigan LED faralar bilan jihozlangan bo'ladi. Ichki interyerimizga keladigan bo'lsak, xo'p, avtomobilimiz to'liqligicha Tiggo 8 avtomobildan ko'chirma olingan bo'ladi. Ya'ni eshik kartalari, monitorlar, tablolar hammasi Tiggo 8lik bilan bir xil bo'ladi. Orqa tomoniga ham o'zgartirish kirgizilgan bo'ladi. Orqasi to'liq yonadigan monoqosh hamda matritsa effektida qilingan bo'ladi. Bagajlari oldingida elektronli yonib o'chadigan bo'ladi. Xo'p, undan tashqari bizni avtosalonimizda mana bunaqa Tiggo 8 gibrid avtomobilimiz ham bor. Ya'ni buni ikki xil komplektatsiyasi: 429 million 900 ming so'm hamda 449 million 900 ming so'm. Ya'ni 430 millionga 450 million so'mlik komplektatsiyalarimiz bor. Aynan bularni ham 5 yilgacha bo'lgan muddatda bemalol foizsiz bo'lib to'lashga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Batafsil ma'lumot uchun avtosalonga tashrif buyurasiz. Ish vaqtimiz har kuni ertalabki soat 9:00 dan kechki 20:00 gacha bo'ladi. 18:00 gacha yetib kelgan har bitta mijozimiz uchun bepul test drayvlarimiz tashkil qilib beramiz. Va avtomobilimizda hamma pozitsiyasi hamda hamma ranglari avtosalonimizda mavjud. Bemalol kelib, bitta pasport asosida xarid qilib ketishingiz bo'ladi. Ketsangiz bo'ladi. Undan tashqari Arrizo 8 avtomobilimiz xaridori ko'p bo'lganligi, gibrid bo'lganligi hisobiga bugungi kunda avtosalonimizda hali yuvib kirgizishga ulgurmadik. Ikki xil komplektatsiyada keladi. 344 million 900 ming so'm hamda 364 million 900 ming so'm. Umumiy xodi 1400 kilometrda tashkillashtirib, to'xtovsiz harakatlanganda 120-125 kilometrgacha tokda harakatlana biladigan sedan avtomobilimizni ham bemalol Chery Navoiy ADM Astra avtosalonida kutib xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Barchangizni avtosalonimizda kutib qolamiz. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun layk hamda подписка tugmasini bosing.